Mana onorlar rasa sopdi ekan. Mana, ha, Muhammadiyor. Onor rasa sopdi ekan. Onorlar qara. Muhammadiyor böyle onorlar da qara rasa sopdi ekan. Ana onorlar. Onor bog'i bo'lib ketibdi beylar. Onorlar qara, rasa sopdi Muhammadiyor. Voy bu. Mana onorlarni qara. Bobolarnikida onor rasa sopdi ekan. Onor yegani kelamiz kuzda. Shirin onor. Qara Muhammadiyor. Ona rasa sopdi bobolarnikida. Ana bobonikida ona rasa sopdi ekan. Mana necha yillik mehnatdi. Haligi rasa sopdi ona. Qara u. Muhammadiyor. Ona rasa sopdi ekan. Ona rasa sopdi ekan, ha? Mana qara. Orqada onorlarda yegani kelasiz keyin, ha? Muhammadiyor. Ha? Onorlarni ko'ring. Uhu. Qaysi chiroyli manzara bo'pti-da. Voh, mashaqqacha. Voy, voh. Ana. Bobolarnikida onor rasa sopdi. Ana.